Akamizda endi ko'ylaklardan bor ekan. Bular yangi fason shiklik, juda ham chiroyli tikilgan. Qorong'i. Narxlar nechi pul aka? Dolardimi? Ha. 75 ming. Narxi 75 ming so'm ekan bularda. 75 ming, 50 ming. 50 ming. 65 ming? 60, 60. 60 ming so'm. 50 ming so'm. Bunlar u qator hammasi 75. Bu to'rda ikkita 50 ming so'm, ha? 50 ming so'm. Bu qatarchi? 70 ming. Bu qatar hammasi 70 ming so'm ekan. Mana undan tashqarimi? Yo bu hammi? Bu ham, bu ham. Ha, materiali boshqa shekilda. Bular 70 ming so'mdan ekan. Razmeri qanday chiqadi? Standart 46 dan 52 gacha tushadi. Standart 46 dan 52 gacha tushar ekan. Nomeringiz qo'yaymi? Nomerimiz 33 309 41 87. Shunda Telegram bor. Telegramga o'tsalang, Telegram kanalida silkasi bor.